Yurubun annyeonghaseyo. Assalomu alaykum. Bugun 4-darsimiz. Bugun sizlar bilan koreyscha so'zlarni o'rganishni boshlaymiz. Bugungacha koreys tilida bugungacha koreyscha harflarni, ularni yozishni va o'qishni o'rgandik. Endi koreyscha so'zlarni ham o'rganamiz, lug'atlarni yodlab, bundan keyingi darslarimizda grammatikalarni o'tishni boshlaymiz. Bizda muhim qoida bor. Siz bilishingiz kerakki, koreys tilida v, z va f harflari yo'q. Shuning uchun ularning o'rniga boshqa harflardan foydalanishadi. Misol uchun v harfining o'rniga b. Biz vazira deganimizda koreyslar bajira deyishadi. F harfining o'rniga esa p ishlatishadi. Farangiz emas, parangiji deyishadi. Parangiji. Z harfining o'rniga esa ch yoki j harfini ishlatishadi. Misol uchun biz aziza desak, ular ajija deyishadi. Koreyslar bu harflarni yaxshi talaffuz qila olmaganlari uchun boshqa harflardan foydalanishadi. Ajija. Endi yangi so'zlarni ko'rib chiqamiz. Hanguk. Hanguk. Men bu so'zlarni bo'g'inga bo'lib yozilishini ham yozib qo'ydim. Bo'g'inga bo'lingandagi ko'rinishini ham yozib qo'ydim. Bemalol yodlashingiz mumkin. Hanguk Koreya, Hangugo koreys tili, Namhan Janubiy Koreya, Pogan Shimoliy Koreya. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Bu so'zni bittada aytishga qiynalishingiz mumkin, lekin takrorlab o'rganib olsangiz bo'ladi. Keyin yana bu yerda agar h harfi so'zning o'rtasida kelsa, ko'p vaqtlarda talaffuz qilinmaydi. Shunchaki annyeonghaseyo demaysizda, annyeonghaseyo deb aytib ketaverasiz. Bu assalomu alaykum, salom degani. Keyingisi irim, ism, song, familiya, cho, men degani. Irim deganingizda ham i harfini talaffuz qilishingiz kerak. Keyingisi hakkyo. Hakkyo. Bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, biz oldingi darslarimizda k yoki g harfi so'zlarning o'rtasida kelganda g deb talaffuz qilinadi deb o'tganmiz. Lekin ba'zi vaqtlarda k harfi pachimda kelsa, u k deb ham o'qiladi. Hakkyo yoki hakseng, o'qituvchi, o'quvchi. Sonsengnim, o'qituvchi. Sonsengnim, o'qituvchi. Saram, odam. Nara, davlat. Ko'rib turganingizdek, bu yerda bo'g'inga bo'lganimizda ikkala bo'g'inning ham tugash joyida unli harf bilan tugagani uchun pachim bo'lmaydi. Nara. Chunguk, Xitoy. Ilbon, Yaponiya. Miguk, Amerika. Yonguk, Angliya. Togil, Germaniya. Teguk, Tailand. O'zbekiston, albatta O'zbekiston. O'zbekiston deb talaffuz qilinadi. Ujbeko, o'zbek tili. Koreyslar qaysi til haqida aytishmoqchi bo'lsa, avval o'sha davlatni aytib, oxiriga o deb qo'shib qo'yishadi. Masalan, O'zbekiston o'zbek tili bo'lsa, Ujbeko o'zbek tili bo'ladi. Loshiya Rossiya, Loshiyao rus tili. Yonguk Angliya, Yongugo bo'lsa ingliz tili. Xuddi shunday Chunguk ham Xitoy, Chungugo Xitoy tili degan ma'noni anglatadi. Kabang sumka, Yongpil qalam, Pulpen ruchka, Tek kitob. Tek buni qattiqroq talaffuz qilishingiz kerak bo'ladi. Kungtek daftar, Swap dars, table. Bu so'z ingliz tilidan kirib kelgan. Table so'zidan olingan. Table. Bu so'z ingliz tilidan kirib kelib, table so'zidan olingan. Stol ma'nosini anglatadi. Lamp. Bu ham ingliz tilidagi lamp so'zidan olingan. Bugungi lug'atlarimiz mana shu. Bularning barchasini yodlab oling.
Keyingi darslarimizda biz mana shu lug'atlar yordamida grammatikalarni o'tamiz, so'zlar tuzishni o'rganamiz. Va ertaga kechqurun jonli efir o'tkazaman. O'sha yerda sizlardan lug'atlarni so'rab olaman. Agar biror joyida tushunmagan narsangiz bo'lsa, so'rab olishingiz mumkin bo'ladi. Darsimiz shu yergacha edi. Hammaga xayr, kamsahamnida.